o'zini o'zi band qilish nima o'z o'zini band qilgan shaxslar o'z ishini mustaqil topib uni bajarish orqali daromad ko'radigan jismoniy shaxslardir dasturchilar repetitorlar sartaroshlar tikuvchilar hunarmandlar va shunga o'xshash kasb egalari shular jumlasidan ularning faoliyati o'zini o'zi band qilgan shaxs sifatida faoliyatni amalga oshirish tartibi to'g'risidagi nizom asosida tartibga solinadi o'zini o'zi uz band qilgan shaxs sifatida ro'yxatdan o'tkazilgan jismoniy shaxsning yakka tartibdagi tadbirkor sifatida davlat ro'yxatidan o'tishi talab etilmaydi o'zini o'zi uz band qilgan shaxslar o'z faoliyatida yollanma xodimlar mehnatidan foydalanishga hamda tadbirkorlik subyektlariga yollangan xodim sifatida mehnat faoliyatini amalga oshirishga haqli emas tashkilotlar tomonidan o'zini o'zi uz band qilgan shaxslarni shartnoma asosida bir martalik xizmatlar ko'rsatish va ishlarni bajarish bo'yicha faoliyat jalb qilishga yo'l qo'yiladi o'zini o'zi band qilish tartibida mehnat faoliyatini amalga oshirish natijasida olingan daromadlarga jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i solinmaydi o'zini o'zi band qilgan shaxs maxsus mobil ilova yoki <laughs> soliq to'lovchining shaxsiy kabineti orqali yoxud davlat soliq xizmati organiga kelgan holda ro'yxatdan o'tishi mumkin o'zini o'zi band qilgan shaxslar mehnat faoliyatini amalga oshiradigan hudud bo'yicha davlat soliq xizmati organlarida ro'yxatga qo'yiladi davlat soliq xizmati organlari tomonidan o'zini o'zi band qilgan shaxsga cheklanmagan muddatga namunaviy shaklda quar kodga ega bo'lgan ma'lumotnoma beriladi